Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan bular? Mana komplektmi bular? Qaysi aka? Komplekt. Bu tillalari. Aha, tilladan 300 ming chiqadi aka. Nechta komplekt bitdi? Так, 9 talik. 9 talik. Bu nechi baho bunga? Buni qaranglar ey. Размер lari ham bor. Sakkiz 270 ming chiqadi aka. Nikelliklari. Aha, nikel. 200 оптом narximi? Оптом narxi. Aka, сетка lar bor. Сетка. 18 ming, 23 ming, 20 Bular alohida. ming, 32 ming. Voy. Keyin mana bu bor. O Tuya o. oshiga mashina olishyapti hozir. Nechi pul? 150 mingdan chiqadi. Mantiqasi nechi pul? Mantiqasi pul qarang. Mana bu 680 ming chiqadi. Eng kattasi. 34, 32 размер. Qancha? 650. Bular nechi pul komplekt? 250 ming chiqadi komplekt. Komplekt. Bularchi? Так, bular 140 mingdan chiqadi. Endi bular sirli, bular endi bular sekin-sekin уже Bo'lsa bo'lsin, obunachilarimizga bo'lsin aka. Oladi. Zo'r bo'lsin, a? Arzonlatib berasiz, xudo xohlasa. Mana bunaqalar bor. Obdatda 600 580. Qoyil. Uch xili bor. Sizlarda Shu mana qovurishga zo'r кастрюлька lar. Og'ir MJFda 18 ga 10. Uncha qalin bu. Buni bemalol qovursa ham bo'ladi aka. Buni 500 ming, 490 mingdan qilib beraman. 35 litrlik aka. Mana bu 450 ming, 30 litr. 28 yozilgan, lekin bitta merni Nechi pul bu? 450 qilib beraman. Bu uyg'otadigan chaynak nechi pul? Uyg'otadigan choynagimiz Gornitsaniki, Rossiya brendi ostida chiqqan, 130 ming. 130 ming. Qozonlarchi? Ko'kmarami? Qozonlar yo'q, Starlux, lekin Ko'kmaraga ancha raqobatchi qozonlar. Nechi puldan bular? Так. Bular har xil. Kichkinasi 140 mingdan boshlanadi. 4 litrli, 140, 170 ming 5 litrli, 190 ming 6 litr, 200 ming 8 litr, 220 ming 10 litrli chiqadi. Qozonlar alyuminli so'raganlar uchun. Mana. 350 midi bu? Bunisichi? Alyuminli so'raganlar uchun mana. Nechi pul aka o'sha mantiqasi? 350 ming ekan. Bunaqa размер lari bor ekan, har xil. Nomer Telegramga qo'yib qo'yamiz. Bemalol kimga kerak bo'lsa olaverasizlar. Rossiya ekanmi? Rossiyami bu? Rossiya. Rossiyami? Qalin ekan. Kimga kerak bo'lsa mana komplekt 360 ming ekan. 360 ming komplekt mana. Toza Rossiya. Sirli idishlar mana. Mana sabzi to'rg'ar. 450 ming ekan. Sabzi to'rg'aydigan. Chiqaraverasiz. Yengilak заводской ekan. Mana hurmatli obunachilar, mana so'raganlar uchun banka bekitkich. Bu 40 mingmi bu? 40 ming. Buchi? 90 ming. Buchi? 70 minglik. 3 xil 3 xil nimasi bor. Mana bo'lsa original ekan. Российский. Mana bular originali bor, bundan ham zo'rlari bor mana. 90 mingdan. Toshkent Abu Saxiy. Yangi Abu Saxiy Chinni bozorida. Original российский. 5 5 marta buraysiz, bekiladi.